Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Xo'p, bugun biz yana bir hamkorlardan bir insonda adsenslarni hal qilib beramiz. 889-chi kanal do'stlar. Bizda aytganman, 1000 dan oshiq kanal bor hamkorlarda. Men asosan hamma kanallarni o'zim nastroyka qilaman. Bular faqat video qilishadi bo'ldi. Men umumiy holatda adsense shuning uchun ishlarni o'zim qilib beraman. Ulanish 200 ming so'm, bilasizlar. Xo'p do'stlar, mana shu kanalda hozir sizlar bilan uyoq bu yog'ini to'g'irlaymiz. Xo'p, bit manzillar xato kiritilgan, ko'ryapsizlar, buni to'g'irlash kerak. Xo'p, bundoq qilamiz. Bundoq va bunday bo'ldi vse. Bunday qilinadi, bu bunday bo'ladi, chunki narigi tepadagi manzilga kelmaydi aniq. Toshkentga do'stlar, realni gap nima desa bo'ladi? Bir oy ayrim payt 2 oyda kelyapti. Endi viloyatlarga kelish ehtimoli juda past. Ungacha kanalidasiz pulish tizimi ham o'chib qoladi i odam ishtiyoqi ham oladi. Shuning uchun iloji boricha Toshkentga jo'natib yurish kerak pin kod. Ya'niki men o'zim hal qilib beraman, aloqaga chiqsanglar. Shunaqa. Xo'p, iya dayu deb yozib qo'yibdi, men yozib qo'yibdi bega. Mana shuni bosasizlar i pasport zagruzit. Bizning pasportimiz bor, tashlab berganlar va bu pasportimiz sal nima desa bo'ladi. Bunday sal qishoroq tashlangan, shuning uchun bittada qabul qilmasa, hozir qabul qilmasa agar YouTube buni ruchnoy holatda tekshirib chiqadi. Hozir qabul qilmasam deydi, kanalda ishlab u bir chek qo'yib qo'yamiz mana qana. Pastda hal bo'lmagan kanallar bor do'stlar, juda ham ko'p. Endi mana shuni kechasi o'tirib hal qilib beraman asosiysi. Asos hal bo'lyapti ko'p. Endi ayrim kanallar hal bo'lmay qoladi, ular bir oyga cho'ziladi, chunki bir oyga olamiz akasini, bittada hal bo'ldi, omadlari bor ekan. Biz asosan kanallarni bir oyga olamiz do'stlar, bir oy ichida hal qilib beraman. Chunki ochirlar bor bittikda, qiyin kanallar bor masalan, soatlab gapirishadigan kanallar bor, YouTube sabr bilan shunaqa. Yordam kelsa aloqaga chiqaverasizlar, mana shunaqa hal qilaveramiz do'stlar. 99lik 791-3232 javob bermasam, Telegram orqali adminlar bo'limidan Kamron degan bo'lsa, umumiy holatda sizlarga ma'lumot beradi, salomat bo'ling.